Go! Harakat qilamiz. Harakat qilamiz qolgan polvonlar. O'tarning hayda, marraga tashlay polvon. Marrada adashmang, somonni ichiga tashlaymiz polvon. Mo'g'on aka bizga xabardor qiling. Marrada adashmaysiz, somonni ichiga tashlaymiz polvonlar. Hisob bo'lsa past qilinglar, hisob bo'lmasa qimmatlatib qo'yinglar. Yuqoriga marramiz. Yerga tushsin, yerga tushsin, takka yerda bo'lsa Yashang polvon. Shundalar bir-birlaringga qarab ishlanglar. Yolg'onchi qilmanglar bu yerdagilarni. Bayroq pastga tushsa talonini ber, tushmasa agar berma. Pastdan yuqoriga bir tana, qani tanani polvonini ko'ramiz. Hurmatli chavandozlar, hurmatli tomoshabinlar, shu to'yga kelgan barcha mehmonlar, hammalaringizga, hammalaringizni shu Malbut ahli nomidan, to'yboshi nomidan hammalaringizni yana bir marta xush kelibsizlar deymiz. Mana shu uzoq yaqindan qon qarindoshlar, mahalladoshlar, to'yga qatnashganlar quruq qo'l kelmasdan hadyalar bilan kelgan. Bu kelgan hadyalarni tanishtirishga, eshittirishga biz majburmiz. Shuning uchun ham kelayotgan sovrinlarni ro'yxatini bizga beraveringlar. Haligi hadyalarni, to'y boshiga kelgan hadyalarni bizlar bu yerda o'qiymiz. Mana bir talay hadyalar kelgan, men sekin eshittiraman, taka ko'targanicha. O'zimizni qishloq, Malbut qishlog'idan to'y boshiga Baxtiyor degan sinfdoshi 1 gilam, Halimjon degan qishloqdoshimiz 1 kurpa, Muhammad Polvon Aliyev 1 novas hadya qilyapti. Muqaddas Polvon Aliyev aka uka sovringa tashaganlar yana 1 novas novvas hadya qilyapti. Yusuf domla mahallamizni imomlari, imomi 1000 rubl rossiyskiy rubldan hadya qilyapti. O'tkirjon Amir polvonni dadasi O'tkirjon 5 dona serka hadya qilgan. Omadini bersin, rahmat hadya qilganlarga. G'ayratjon sinfdoshlaridan to'y boshimizni sinfdoshi 5000 rubl. Musa polvon Hamroboyev 1000 rubl Rossiyadan turib hadya qilyapti, kartasiga tashlab beryapti. G'ulomboy Sarikandalik do'stlaridan 2000 rubl. Mirzobek amaki bachalari 2 ta serka hadya qilyapti. Nasimjon Nasim polvon o'zimizni qishloqdan bitta serka hadya qilyapti, maktab direktori. Shobek Qurbonov Shobek bitta serka beryapti. Maqsudali qarindoshlaridan bitta adyol hadya kelgan. Shomatjon Abduvaliyev Shomat polvon bitta novvast hadya qilyapti. Oybek qarindoshlaridan bitta novvast hadya kelyapti. Mehmon shu to'y bolalarning tog'alari bular. Xolmurod polvon do'stidan, to'yboshini do'sti bir serka. Isroiljon to'yboshini sinfdoshi, qo'shnisi 1000 rubl rossiyskiy rubldan. Shunday qilib hadyalar kelishi davom etyapti. Kelganlarni o'qitib eshittiraveramiz. Omadlaringni bersin. Yuqori marraga tana, tanaga chopasiz. Tana, bir katta tana. Abdujafor akaning Espero laqabli otida marra qo'ydi. Harakat, harakat, yuqoriga, polvonlari yuqoriga harakat qilamiz. Mahkam bo'ling polvon, yuqoriga chopasiz. Yuqori yuqori marramizning solimi tana. Tanaga chopyapsan polvon. Hurmatli fuqarolar ham ichki ishlar xodimlariga aytganiga quloq solamiz, qonuniy talablariga uysunishga majburmiz. Katarasan polvon. Aziz polvon, katarasan. Ana mahkam bo'lib yuqoriga. Mahkam. Ruslan polvon. Mahkam bo'lamiz. Endi faqat yuqoriga harakat qilamiz, birovga berish yo'q. Adiljon polvon. Polvonlar harakat. Yuqoriga, yuqoriga. To'g'ri ketyapsan polvon. Oxirigacha mahkam. Aziz polvon. Mahkam, mahkam, marrada tashlaysan. Marraga tashlaysan polvon. Ayoq. Kim ko'tarsa, qaysi polvon ko'tarsa, pastki marraga olib kelib bizga tribunaga topshirasiz. Pakana almashtiramiz polvonlar. Yuqoridan pastga harakat qilamiz. Pastki marramizning solimi gilam, ustiga 1000 rubl Rossiya valyutasi. Qo'limizni olgan. Alloh bilan keling polvon. Pastdan yuqoriga bitta tanaga marra qilgan polvon. Bormi polvonning iltimozlari? Tanani beringlar, sovrinni chiqarib beringlar tanani. Aziz polvon tanaga tashladi. Maximus nomli o'zini oti bilan. Omadingni bersin chavandoz, omadingni bersin. Yuqori marradan pastki marramizga bir palos ustiga 1000 rossiyskiy rubldan. Arqon baylamaysiz, haligi apparat ishlatmaysiz. Halol choving, halol. Harakat qilinglar polvonlar. Tribinaga harakat qilamiz. Marraga olib tashlamasdan qaytarasiz. Halol, hisoblaymiz polvon. Mahkam bo'ling. Yuqoriga, yuqoriga, marraga adashmang polvon. Ma'lumot bering, pastki marraga tashlashmaganini aytishmoqda. Pastga olib borib tashlagandan keyin o'yin boshlanishi kerak. Ilyos polvon. Polvon aka, bizga keling, ma'lumot bering. Studiya. Studiyalar, bizga ma'lumot bering, keyin hisoblaymiz. Şunul baba karşa. Pastdan yuqoriga bitta serkaga marra qildi polvon. Bormi polvon ishqibozlari? Studiyalar, bizga belgi bering. Pastga tushdimi taka? Bo'ldi ishi. Endi pastdan yuqoriga. Qaynang, harakat qiling. Pastdan yuqoriga ko'tarilasiz polvon. Yuqoriga adyol. Shukrullo polvon. Talon. Talon ati. Talonini bermaysizmi talonini? Palasga talonini beringlar. Pastki marraga olib borib tashlagan hisob bo'lsa talonini beringlar. Talon kimda talon? Talonni beringlar, talonni bizni janjalga solmanglar. Pastga palas e'lon qilingan edi. Yuqori marraga chopasiz. Yuqori marraga, adyolga chopasiz. Pastga tashlamang, hisob emas. Takani kim olsa agar yuqori marrani takani olib keling, almashtiramiz. Taka kimda bo'lsa mana shu yerga olib kelsa hisob bo'ladi. Olib kel, olib kel, sudya. Bo'jon takani tribunaga haydang. Tribunaga haydang, tribunaga. Kim bo'lmasa, qaysi polvon bo'lmasa tribunaga olib keling, hisob bo'ladi. Tribunaga olib keling. Palos, palos. Tribunaga olib keling polvon. Sudyalar, biz yuribmiz, faqat tizginlab olyapti. Ularni tortsin, ularni otni Otlarni jilovidan ushamang. Halol o'ynang. Shukur polvon. Yuqoridan pastga marra qilgan Shukur polvon dadasi, ya'ni Boykaning Boytumor laqabli oti bilan yuqoridan pastga marra qilgan. Hakan adyol berasin. Pastdan yuqoriga General laqabli otdi Orif polvon. Pastdan yuqoriga bir adyolga marra qilgan polvon. Omadingizni bersin. Takani almashtiramiz. Qo'ybek, burada marramizga farqli. Yuqoridan o'yinni boshlaymiz. Yuqoridan pastga olib kelib tashlaymiz. Yuqoridan pastga marramizning solimi bir serka. Haydanglar polvonlar, yuqoriga, hamma yuqoriga chiqadi. Hayda! Hurmatli chavandozlar. Qancha, qancha, qancha yerga tushdi so? Tushdimi yerga? Tushdi, tushdi. Yuqoridan pastga bir serka, hurmatli chavandozlar. O'zlaring ichkaridasizlar. Hali bu tizgin soladimi, arqon baylaydimi biz ko'rganimiz yo'q. Ikkita sudya bor, kelib bizga o'sha aytsin. Har bir chavandoz birga kelib bizga abeslik qilmasin, o'sha sudya olib kelsin. Sudya olib kelsa hisob bo'ladi. Biz bilmaymiz uni. Beshinchi marramizning polvoni Shukrullo polvon. Otasi Boykaning oti Boytumor laqabli oti bilan bir gilamga tashagan polvon. Hozir pastdan yuqoriga olib borib tashagan polvon Oyatullo polvon. Muhammad akaning oti bilan. Endi yuqoridan pastga harakat qilamiz, bir sarkaga chop. Bir sarkaga chopamiz polvon. Asa. Polvon kelasan mahkam, ehtiyot bo'l, ehtiyot. Muhammad polvon mahkam, oxirigacha mahkam. Marrada adashma. Polvon bizga keling. Pastdan tepaga, serkaga ketasan. Halol qilib olasan. Halol pastki marrani polvonni kelsin, bir serka bir adyolga. Tanlov bilan kelasiz. Qamchi bering, qamchi malik. Mehmon polvonlarimizdan Qo'qondan O'tkir polvon Hamalboy akaning Mers laqabli otidan yuqori Farg'ona xonqiz Abdujalol polvonning o'g'li Abdug'offur. Farg'ona xonqizdan. Farg'ona xonqizdan Abdujalol polvonning o'g'li Abdug'offur. Abdujalol polvonning o'g'li Abdug'offur polvon. Yuqoridan pastga bir sarka, ustiga bir adyolga marra qilgan polvon. Hamalboy akaning Mers laqabli otida marra qildi, omadingni bersin polvon. Yasha polvon. Pastdan yuqoriga serka. Haydi polvon. Tushyapti to'y boshiga. Ilyosjon Teshaboyev Ilyosjon do'stlaridan bir serka. Aminjon Safarovdan, chavandoz Aminjondan, Amin polvondan bir serka. Ulug'bek Abduvaliyev Ulug'bekdan ikkita adyol hadya kelyapti. Xolvoy jiyanlaridan Xolvoy Xolvoyjon Asqarovdan 5000 rossiyskiy rubl hadya kelyapti. Madullojon qarindoshlaridan bir adyol Erkaboyev Madullojondan, Sattorov Muqaddas polvondan bir gilam, Saidali Jurayev Saidalidan 200 ming o'zbek valyutasi, Savlatjon Hamroboyevdan bir adyol, Sinoniddin Janobiddinning o'g'li jiyanlaridan 1000 rossiyskiy rubl, Boymatov Hasanxon Hasanak deymiz, bitta serka, katta serka hadya kelyapti. Dodohayit To'yboshi sinfdoshlaridan, Dodohayitning sinfdoshlari bir qo'y hadya qilyapti to'yga. Bir qo'y. Saidbek To'yboshining tog'asi bir serka. Otabek Boturabek akani o'g'li Qala qishlog'idan 200 ming so'm. Alijon Jurayev Said Alini rahmatli Yigitalining o'g'li Jurayev Alijondan 1,5 ming rossiyskiy rubl. Sahro Ali 100 ming o'zbek valyutasi. Mana shunday qilib hadyalar to'y boshiga kelyapti. Hadya berganlarni ham biriga ming mingga tuman qo'shilsin. Uylarida to'ylar bo'lsin, xursandchilik bo'lsin. Hammamizni mana shunday to'y uloqqa taklif qilsin. Omadlaringni bersin chavandozlar. Chavandozlar harakat qilinglar. Sovrinlar qolib ketadi, sovrinlar ko'p. Marufjon Hojining gladiator laqabli oti bilan Farg'ona Quvasoydan Nurullo polvon Ma'rifjon Hojining gladiator laqabli oti bilan pastdan yuqoriga yakka holda halol marra qilgan polvonimiz omadingizni bersin. Bir sarka, bir palasga marra qildi. Yashang polvon, omadingizni bersin. Yuqoridan pastga serka, o'rtoqlar. Yuqoridan pastga bir serka e'lon qilindi. Pastga yetkazasiz serkani. Muhammad polvon, Abdulatif polvon, Dilshod polvon, Abdumalik polvon, Gulshan polvon, Alpamish Media. Pastga. Pastga harakat qilaman. Tashab. Taka yerda. Manuchir akaga murojaat qilasizlar, sotilar ekan. Chorroqxonaga chormoqchi faqat. Faqat mahkam. Ehtiyot bo'lamiz polvonlar. Marrada adashmang, pastga chopamiz. Endi polvon. Dilshod polvon Berlinda kelyapti. Oxiriga chormoqchi. Marrada adashma polvon. Yasha polvon, omadingni bersin. Dilshod polvon Merlin laqabli otida. Tana. Dilshod polvon talonni olib Rubinaga kelishini so'raymiz. Qani polvon. Tanaga harakat qilasan, tanaga yugurasan. Tana. Dilshod polvon talonni olib Rubinaga kelishini so'raymiz. Qani polvon. Tanaga harakat qilasan, tanaga yugurasan. Haydanglar polvon. Sovrinni olgani. Qabla oti bilan kelyapti. Bir sarka 200 ming o'zbek valyutasi bilan Dilshod polvon yuqoridan pastga marra qildi. Yasha polvon, omadingni bersin. Bir chop tanaga chopasan. Adyolga chopasizlar polvonlar, yuqoridan pastga marra. G'ayrat akaning Leon laqabli oti bilan pastdan yuqoriga bir tanaga marra qilgan polvon, aziz polvon. Omadingni bersin, yasha polvon. Omadingni bersin. Endi yuqoridan pastga chopamiz. Pastki marramizning sog'limi bir sarka. Otabek istihsosları 92 bollar Otabek 500 sovrin kelyapti. Qurbonov Shobek polvon. Shobek polvon bormi? Yo'lboshi yuryapti Shobek polvon. Shobek polvon otingiz bilan keling, tribunaga keling. Harakat qilasiz, sovrinning kulasi qo'rqitmasin kerak. Harakat qiling, harakat qiling, o'g'lingizni yordam qiling. Nasim polvon, Nasim polvon tribunaga chaqirildi. Nasim polvonni olib keling, Nasim polvonni. Qani Nasim polvon? Shobek, Shobek polvonga tuv boshidan bir adyol, yaxshi adyol. Rahmat, omadingni bersin. Nasim polvon pastdan yuqoriga bir serka, ustiga bir gilam. Yuqoridan pastga marra qilgan polvon Dilmurod polvon Sarikandadan Musa akaning Napoleon laqabli oti bilan bir sarka, bir adyolga tashadi. Musa akaning Napoleon laqabli oti bilan Dilmurod polvon bir sarka, bir adyolga yuqoridan pastga tortdi polvon. Yasha omadingizni bersin polvon. Qaynaylar polvonlar, pastdan yuqoriga bir sarka, ustiga bir gilam. Bir sarka, bir gilamga topamiz polvonlar, harakat qiling. Qaynay. Bor ko'kari to'yi bor, quloq chavor polvonlar yuragida to'ri bor. Yurtimda bir o'dim. To'y boshini ataganini beringlar. Omadingni bersin, bu maza yo'q-ku, harakat qilinglar, harakat. To'y bilan ovora bo'lib, az xom bo'lib qolibdi. Omadini bersin. Pastdan yuqoriga bir serka, bir gilamga haydaysiz. Harakat qiling. Fosila sizlarga ishonamiz. Bugun oladigan kuningiz. Bugun sizning kuningiz polvonlar. Kimga omad kulib olib kelasiz tribinaga. Sovriningizni olasiz, hisoblaymiz. Yuqoridan pastga, ya'ni tribunaga olib kelsangiz agar bir sarka bir adyol sizniki polvonlar. Pastga maraga emas, tribunaga. O'q solmosi. Baylayapsiz. Polvon. O'q olib keling. To'g'ri bizga olib keling. Akani olib kelasiz polvon. Emas, to'xtatyapti. To'xtang. To'xta shu yerga tasha. To'xta, to'xta. Hey, mana qarang. O qora qoshqa ot bor-ku, qora qoshqa ot. Doda Safarning oti, qani kimda u? Doda Safarning oti qani? Qora qoshqa. Doda Safarning oti yuklab, o'shanga yukla, yukla o'shanga ish bor. Yukla, yukla shunga. Yuklab ber. Yuklab ber o'shanga. Shoshmay turinglar, shoshmay turinglar. Shoshma, shoshma. Katta sovrin qo'yamiz, shoshmay turinglar. Polvon, taraf turing o'rningizdan. Yuklab beringlar. Ha. Bir aylantirib, Barot polvon, bir aylantirib pastga olib borib tashlaysiz. Aylantirib pastga olib borib tashlaysiz. Serga bilan gilam sovriningizni olasiz. Biz katta sovrin qo'yamiz. Bir aylantirib pastga tashlaysiz, aylantirib. Barot polvon, eshityapsanmi? Menga qara, hey, aylantirib pastga tashlaysan. Polvonlar pastga yig'ilamiz. Pastdan marramizni boshlaymiz. Chop polvon. Marraga tashlang. Yashavering. Pastdan yuqoriga. Pastdan yuqoriga solamimiz bir tana. Bir sarka, ikkita gilam, ikkita adyolga chopasan polvon. Polvonlar hushyorlikda oshiramiz. Oxir. Pastdan yuqoriga chopasan bir tana, bir sarka, ikkita gilam, ustiga ikkita adyol. Shuniki hisob bo'ladi. Harakat qilamiz polvonlar oxir. Bir tana, bir sarka, ikkita gilam, ikkita adyol va 200 ming so'm. Yasha polvon. Dilshod polvonga nasib qildi. Asbekvoy. Xotirali, Sarikandani xotiralini turist semyorkadan Dilshod polvon tashladi. Halol chopganga halol bersin Alloh. Ulog'imiz shu bilan tugaydi. Mana endi olmaganlar Xudo xolasa keyingi ulog'larda oladi. Safarga, Dodo Safarga otdiga. Bo'ldi, bo'ldi, tamom, tamom, oxir bo'ldi, oxir bo'ldi. Hamma yiqilmasdan tugatildi. Bu bizni baxtimiz. Sovrinni beringlar, uloq tugadi. Omad aka otamga rahmat. Xushomad Nuriddinda annoma hamma xonadon annoma to'ykadagi hamma otini xushomad qo'yib. Omad otani deyapti. Sovrin oxirgini o'zi nima qilib oladi? Va Barojonga bir serga bir gilam beringlar. Barojonga. Dodo Safarning otiga. Bir serkasini beringlar Dodo Safarga. Alamon xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Hammani uyida mana shunaqa to'ylar, tomoshalar bo'lsin. Omadinglarni bersin. Chamandorlar, charchamanglar. Otlarni toblab tayyorgarligini ko'raveringlar. Shunday o'tsa, Xudo xolasa ulog'imiz davom etadi. Sovrinni ber. Barojonni sovrinni berdingmi? Gilamni ber. To'xtab tur endi. To'xtab, mahkam bo'l. Mahkam bo'l. Tanani chiqar. Tanani chiqar. Tanani chiqar, keyingisini men aytaman. Tanani chiqar. Juda ham shoshilyapti. Hey, ular hammasi o'ziniki. Turaversin ular. Mayli. Tanani chiqar. Mana, Azizjon, Saqovoston metach mogti, braton. Tana. Bir tana. Oyijon, albatta uylanaman. Siz ham kelinni qo'lidan albatta. Tez, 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 tez. Qo'lon. Bahramboy, Shavton Alamon deydi ishtaz. Tana, bir serka. Bir serkasini chiqar. Serka. O serka so'rayapti. Tez marra qilganlaringda bir qancha sovrinlar qolib ketdi. Agar tez harakat, vaqt beryapti bizga. Biz o'sha vaqtda tugatishga majburmiz. Bu tez tugashi sizlarga bog'liq. Tez-tez harakat qilish kerak edi. Bellaringga quvvat bersin, omad bersin. Oxirning polvoni Dilshod polvon Trisemyorka bilan tana, bir serka, ikkita gilam, ikkita adyol va 200 ming so'mga marra qildi. Shunaqa ko'karlar So'x tumanimizni ko'payaversin. Faqat to'ylarga yetsin, omadingizni bersin. Sotqinlik otlar mana bu yerga kelsin, xaridor bor. Sotqinlik otlar mana bu tribunaga oldiga kelsin, xaridor bor. Omadinglarni bersin. Sudyalar, rahmat. Halol mehnat qilgan Xudo xolasa haloldan topadi. Ha. Agar mana tribunaga olib kelyapti, ko'rib olinglar. Stadionni egasiga kelib omadingni bersin polvon. Ha, Jo'rbek.